Xo'sh, demak, 43-misoldan boshlaymiz. Ishchining oyligi 6 million so'm. Agar keyingi oydan oyliklar 15% oshayotgan bo'lsa, uning oyligi qanchaga oshadi? Birinchi oylik 6 million so'm ekan. Oshiramiz. 1 plus 15% ga oshyapti. 15% taqsim 100%. Mana bu 6 ko'paytirilgan. Bu bilan buni qisqartirib olsak 3, pastda 20. Bunga 20 tadan maxraj beraveramiz. 20 ni 1 ga ko'paytirsak 20, 3 qo'shamiz. 3 qo'shamiz. 23 taqsim 20 bilan. 20 bilan 6 ni qisqartiramiz 2 ga 3 taqsim 10. Buni 1 ga ko'paytirsak 69 taqsim 10 yoki 6,9 bo'ladi. Ya'ni 6,9 million. Avval 6 million edi. Qanchaga oshyapti? 900 mingga oshyapti. Demak, oshgani 900 ming bo'ladi. Mana bu yerga yozib 900 mingga oshgan oylik. 44-misolimiz. Maktabdagi 400 o'quvchidan 210 tasi sport to'garagiga qatnashadi. Necha foiz o'quvchi sport to'garagiga qatnashmaydi deyapti. Demak, 400 o'quvchi bor maktabda. Bundan 210 tasi qatnashadi. Qatnashmaydi degani 190 ta. 190 ta. O'sha necha foizini tashkil qiladi deyapti. 400 ta o'quvchini biz 100% deb olamiz. 190 ta o'quvchini x foiz deb olamiz. Proporsiya qilamiz. 400 ko'paytirilgan x barobar 190 ko'paytirilgan 100. Demak, endi 400 ni bo'lishga o'tkazsak, agar bu tomonga x barobar 190 ko'paytirilgan 100 taqsim 400. 400 bilan bu qisqarib ketadi. 190 ni 4 ga bo'ladigan bo'lsak, 190 ni 4 ga bo'lsak x barobar 4 7,5 47,5 bo'ladi. Xo'sh, keyingi misolimizga o'tamiz. Necha foizni tashkil qiladi desa 47,5% tashkil qiladi. 45-misolimiz. Turnirda olingan 80 ta medalni 48 tasi oltin va kumush medallar. Bronza medallar jami medallar necha foizni tashkil qiladi? Jami 80 ta medal. 80 ta medal olingan. Shundan 48 tasi kumush bilan oltin ekan. Ayirib tashlasak bronza qoladi. Demak, 32 ta bronza medal bor. Jam medallar necha foizni tashkil qiladi desa, boyagidek 80 ta biz 100% deb olamiz 80 ta medalni. 32 tani x foiz deb olamiz. Proporsiya qilamiz. Buni ko'paytiramiz. 80 ko'paytirilgan x barobar 32 ko'paytirilgan 100. 80 bu yoqqa bo'lish bo'lib o'tadi. Mana 0 bilan buni bitta 0 ni qisqartiramiz. X barobar 320 taqsim 8. Bu degani 40% ni tashkil qilar ekan jami medallarni. 46-misolimizga o'tamiz. Zavodda ishlaydigan 120 nafar ichidan 48 tasi ayollar, erkaklar jami ishchilar necha foizni tashkil qiladi? 120 ta ishchidan 48 tasi ayollar ayirib tashlaydigan bo'lsak, 72 tasi erkaklar bo'ladi. Erkaklar necha foiz tashkil qiladi? 120 ni biz 100% deb olamiz. 72 ni x foiz deb olamiz. Ko'paytirsak 120 ko'paytirilgan x barobar 7200. Buni yoqqa bo'lishga o'tadigan bo'lsak, x barobar 60% ni tashkil qiladi. Erkaklar 60% tashkil qiladi. Keyingi misolimizga o'tamiz. 47-misolimiz. Mahsulot narxi 10% ga oshirilgandan keyin 13200 so'm bo'ldi. Mahsulotning dastlabki narxini toping. Demak, mahsulot avval narxi x edi, keyin 10% ga oshirildi. 1 plus 10%
taqsim 100%. Shu 13.200 ga teng bo'ldi. Bu bilan buni qisqartirib yuborsak 1, pastda 10 qoladi. Demak, x ko'paytirilgan. Bunga 10 tadan mahraj berib yuboramiz. 10 kara 1 10, 1 ni qo'shsak 11 taqsim 10 barobar 13.200 bo'ladi. Endi buni bu yoqqa bo'lishga o'tkazib yuborsam x barobar 13.200 bo'lingan 11 taqsim 10. X barobar 13.200 ko'paytirilgan 10 taqsim 11. 11 bilan buni qisqartirib yuboradigan bo'lsak, tak 1200 x barobar 10 ga ko'paytirib yuborsak 12.000 bo'ladi. 12.000 narx. Mana bu javob. 18-misol. Mahsulot narxi 20% ga arzonlashtirilgandan so'ng 6400 so'm bo'ldi. Mahsulotning dastlabki narxini toping. Demak, mahsulot dastlabki narxi x arzonlashdi. 1 minus 20% taqsim 100% bo'ladi. Xo'sh, barobar 6400 ga. Bu bilan buni qisqartirib olsak, tepada 1, pastda 5. Mana bunga 5 tadan mahraj berib yuboramiz. Shunda x barobar 5 kara 1 5, 1 tayyorsak, mana bu ko'paytirish 4 taqsim 5 barobar 6400 ga. Endi bu yoqqa bo'lish bo'lib o'tadi. X barobar 6400 bo'lingan 4 taqsim 5. X barobar 6400 ko'paytirilgan 5 taqsim 4. 4 bilan buni qisqartirib yuborsak 1600 bo'ladi. X barobar 1605 ga ko'paytirsak 8000 so'm degan javob kelib chiqadi. Xo'sh, keyingi misolimizga o'tamiz. 49-misolimiz. Mahsulot narxi 25% ga oshirilgandan so'ng 5000 so'm bo'ldi. Mahsulotning dastlabki narxini toping. Oshirilgandan so'ng deyapti. Demak, x narxi 1 plus 25% ga oshirildi. Taqsim 100%. Teng bo'ladi 5000 so'mga. X barobar, bu bilan buni qisqartirib yuborsak, tepada 1, pastda 4 qoladi. Bunga 4 tadan mahraj berib yuboramiz. Shunda 4 kara 1 4, 1 ni qo'shsak 5 taqsim 4 barobar 5000 so'mga. Endi mana 5000 so'm bilan bu 5 ni qisqartirib yuborsak bo'ladi. Shunda mana bu joyda 1000 qoladi. 4 bu tomon ko'paytirish bo'lib chiqadi. X barobar 4000 so'm degan javob bo'ladi. nafar o'quvchidan 120 tasi a'lo bahoga o'qiydi. A'lo bahoga o'qimaydigan o'quvchilar necha foizni tashkil qiladi? Jami o'quvchilar 500 nafar. Shundan 120 tasi a'loga o'qisa, qolgani a'loga o'qimaydi. Demak, a'lo bahoga o'qimaydiganlar 380 ta. 380 tasi a'lo bahoga o'qimaydi. Shular necha foiz tashkil qiladi? Demak, 500 nafar o'quvchini biz 100% deb olamiz. 380 nafar o'quvchini x% deb olamiz. Buni bunga ko'paytiramiz. 500 ko'paytirilgan x barobar 380 ko'paytirilgan 100. Mana bu 100 bilan bu 500 ikkita nol ketadi. 5 bu yoqqa bo'lish bo'lib o'tadi. X barobar 380 taqsim 5. Buni bunga bo'lib yuborsak 7 6 76% ni tashkil qiladi. Keyingi misolimizga o'tamiz. 51-misol. Xo'sh, nima deyapti? 400 nafar o'quvchidan 150 nafar a'lo bahoga o'qiydi. A'lo bahoga o'qimaydiganlar necha foiz? 400 ta o'quvchi bor. 150 ta a'lo bahoga o'qiydiganlarni ayirib tashlaydigan bo'lsak, 250 ta a'lo bahoga o'qimaydiganlar qoladi. Demak, yana o'sha formula 400 biz 100% deb olamiz.
250 ni x foiz deb olamiz. 400 ko'paytirilgan x barobar 250 ko'paytirilgan 100. 400 bilan bu qisqarsa, ikkita nolni 4 bu yoqqa bo'lishib o'tadi. X barobar 250 taqsim 4. 4 qoluvdi, bo'lishib o'tdi bu tomonga. Buni bo'ladigan bo'lsak 6 2 5 62,5. 62,5 foizni tashkil qilar ekan. Xo'sh, 52-chi misolimizga o'tamiz. Reja bo'yicha 360 ta detal tayyorlanishi kerak edi. Agar 414 ta detal tayyorlangan bo'lsa, necha foiz oshiqcha tayyorlangan? Demak, nechta oshiqcha tayyorlanganini bilib olamiz. Jami 360 ta tayyorlanishi kerak edi, lekin 414 ta tayyorlandi. 414 tadan ayiramiz 360 ni. Shunda 54 ta 54 ta oshiqcha detal tayyorlangan. 360 ni 100% deb olamiz. 54 ni x foiz deb olamiz, ko'paytiramiz. 360 ko'paytirilgan x barobar 54 100 ga ko'paytirsak 4500 bo'ladi. 160 bu yoqqa bo'lishib o'tadi. X barobar buni bunga bo'lib yuboradigan bo'lsak, xo'sh, ketadi 6 15. 15 degan javob bo'ladi. Demak, 15% oshiqcha bajarilgan. 53-misolimiz. Reja bo'yicha 450 ta detal tayyorlanishi kerak edi. Agar 522 ta detal tayyorlangan bo'lsa, reja necha foiz orttirilib bajarilgan? 522 dan ayirib yuboramiz 450 ni. Shunda nechta oshiqcha yasalgan? 72 ta oshiqcha yasalgan bo'lar ekan. Endi 450 tasi o'zi 100% bo'lish kerak edi reja bo'yicha. Lekin 72 ta oshiqcha bajarilgan. Uni x foiz deb olamiz. Buni birga ko'paytiramiz. 450 ko'paytirilgan x barobar 72 ko'paytirilgan 100. Xo'sh, bu yoqqa bo'lishib o'tadigan bo'lsa, buni bitta nol bilan bitta nol ketadi. X barobar 720 taqsim 45 bo'ladi. X barobar 720 ni 45 ga bo'lsak, 16% oshiqcha bajarilgan bo'ladi. 16% oshiqcha. Keyingi misolimiz 54 da 18 soni 15 sonidan necha foiz kam, ko'p deyapti. Necha foiz ko'p? Demak, 18 soni 15 dan necha foiz ko'p desa, 18 ni 15 ga bo'lib 100% ga ko'paytirib qo'yamiz. Bunda bu bilan bu qisqaradi, 5 ga 3 qoladi, 20 qoladi. 18 bilan 3 ni qisqartirsak, bu yerda 6 qoladi. 6 ni 20 ga ko'paytirsak 120 degan javob chiqadi foizda. Endi 120% dan ayirib tashlaymiz. 100% ni. Shunda 20% ortiqchaligi kelib chiqadi. Javob 20% bo'ladi. 55-misolimiz. 40 soni 50 sonidan necha foiz kam? Kam degani uchun kichkinasini kattasiga bo'lamiz. Ya'ni 40 ni 50 ga bo'lib 100 ga ko'paytirib olamiz. 100% ga ko'paytirib olsak, bu joyda bu bilan bu qisqarsa 2 qoladi. Ko'paytirsak 80. Endi 80% chiqyapti. 100% dan ayirib qo'yamiz 80% ni. 20% kam bo'lar ekan. Keyingi misolimizga o'tamiz. Xo'sh, keyingi misolimiz proporsiyadan x ni toping debdi. Proporsiya ekan. Proporsiyani xossasidan foydalanamiz.
O'rtadagi xatga ko'paytirib tenglikni bir tomoniga yozamiz. Chekkadagi xatni xatga ko'paytirib tenglikni ikkinchi tomoniga yozamiz. Demak, x ko'paytirilgan 35 barobar 140 ko'paytirilgan 24. 35 ko'paytirish bo'lib turibdi. Bu tomonga bo'lish bo'lib o'tadi. X barobar 140 ko'paytirilgan 24 taqsim 35. Mana bu joyda 140 bilan 35 qisqarsa, pastda 1, tepada 4 qoladi. 4 ko'paytirilgan 24. Ko'paytirsak 96 degan javob kelib chiqadi. X 96 ga teng bo'lar ekan. Keyingi misolimizga o'tamiz. 57-misol. Bunda ham xuddi shunaqa x ni 12 ga ko'paytiramiz, buni bunga ko'paytiramiz, buni bunga. X ko'paytirilgan 12 barobar 9 ko'paytirilgan 40. 12 bo'lish bo'lib o'tadi. X barobar 9 ko'paytirilgan 40 taqsim 12. Bu bilan buni 4 ga qisqartirib olsak, pastda 3 qoladi, tepada 10 qoladi. Endi bu joyda 3 bilan 9 ni qisqartirib olsak, 3 ga bu joyda 3 qoladi, 3 bilan 10 qoldi, pastda 1 qoldi. 3 ni 10 ga ko'paytirsak 30 degan javob bo'ladi. X 30 ga teng. 58-misolimiz. Buni bunga ko'paytiramiz. Demak, 3x ga 5 ni ko'paytirsak 15x bo'ladi. Barobar 2 ko'paytirilgan 12. 15 ko'paytirish bu yoqqa bo'lish bo'lib o'tadi. X barobar 24 bo'ladi, ko'paytirib olsak, taqsim 15. Ikkalasini qisqartirib olamiz. 3 ga qisqartirsak 8 taqsim 5 bo'ladi. Buni aralash kasr ko'rinishida yozsak, buradan bo'lib oladigan bo'lsak, 1.6 degan javob chiqadi. O'nli kasr ko'rinishida. Aralash kasr ko'rinishida 1.3 taqsim 5 bo'ladi. Xo'sh, keyingi misolimiz 59-misol. Buni bunga ko'paytiramiz. 56 x barobar 21 ko'paytirilgan 4. Endi bu yoqqa bo'lish bo'lib o'tsa, x barobar 84, buni ko'paytirsak taqsim 56. Ikkalasini 7 ga qisqartirib olsam, tepada 12, pastda 7 ga qisqartirsam 8 qoladi. Buni 4 ga qisqartirib olsam 3 taqsim 2 yoki 1.5 degan javob bo'ladi. Endi bu joyda 2 ni x ga ko'paytiramiz. 2x barobar, bu ikkalasini ko'paytirib olishim kerak edi. Birdaniga noto'g'ri kasrga aylantiraman. 2 kara 5 10, 4 ni qo'shsam 14 taqsim 5 ko'paytirilgan 2 kara 1 7, 3 ni qo'shsam 10 taqsim 7. Bu bilan buni qisqartirib olamiz, 2 qoladi. Bu bilan buni qisqartirib olamiz, 2 qoladi. Demak, 2x barobar 2 kara 2 4 bo'ladi. Bu yoqqa bo'lish bo'lib o'tsa, x barobar 4 2 ga bo'lsak 2 degan javob kelib chiqadi. 61-misolimiz. 5 ni x ga ko'paytiramiz. 5x barobar, buni noto'g'ri kasrga aylantirsak 33 taqsim 10 ko'paytirilgan, buni aylantirsak 25 taqsim 11. 25 bilan 10 ni qisqartiramiz. 5 ga 2, bu yerda 5. Buni 11 ga qisqartirsak 3. Demak, joyda qolyapti. 5x barobar 3 kara 5 15 taqsim 2. Bu ko'paytirish bo'lib turibdi. Bu tomonga bo'lish bo'lib o'tadi. X barobar 15 taqsim 2 bo'lingan 5. Mana bu yoqqa bo'lish bo'lib o'tdi. Bu bilan buni qisqartirib olaman. 3 qoladi. Demak, 3 taqsim 2 yoki 1.5 degan javob chiqar ekan bu ham. Buni bunga ko'paytiramiz, buni bunga ko'paytiramiz. X ko'paytirilgan 4.8 barobar, buni bunga ko'paytirib olsak 62 da. Xo'sh, 1.2 ko'paytirilgan 3.2
2. Demak, x barobar 1,2 ko'paytirilgan 3,2 taqsim 4,8. Mana bu 1,2 bilan 4,8 ni qisqartirib olsak, pastda 4 qoladi. Demak, tepada 3,2, pastda 4. Buni bo'lsak 0,8 degan javob kelib chiqadi. X imiz 0,8 ga teng bo'lar ekan. Xo'sh, 63-misolimizni davom ettiramiz. X ni 2,5 ga ko'paytiramiz. 2,5 ko'paytirilgan x barobar 2,4 ko'paytirilgan 15. 2,5 ni bu tomonga bo'lishga o'tkazamiz. X barobar 2,4 ko'paytirilgan 15 taqsim 2,5. Endi demak, mana buni bunga ko'paytirib yuboramiz 15 ga, 2,5 ni. 2,4 ni 15 ga ko'paytirib yuboramiz. 24 5 ga ko'paytirsak 12. 36 taqsim 2,5 bo'ladi. 36 ni 2,5 ga bo'ladigan bo'lsak, bu degani 72 taqsim 5, ya'ni 14,4 degan javob kelib chiqadi. Keyingi misolga o'tamiz. 64-misol. 64-misolda aytyapti. Buni bunga ko'paytirishimiz kerak. 8x ko'paytirilgan 2,5 barobar 40 ko'paytirilgan 1,5. 8 bilan 40 qisqartirsak 8 ga bu yerda 5 qoladi. 2,5 bu yoqqa bo'lish bo'lib o'tadi. X barobar 5 ko'paytirilgan 1,5 taqsim 2,5. Shunda 5 bilan 2,5 qisqarsa, mana bu joyda 2 qoladi. 2 ko'paytirilgan 1,5 degani 3 degan. X 3 ga teng bo'lar ekan. 65-misolimizga o'tamiz. Buni bunga ko'paytiramiz. Demak, 7x ko'paytirilgan 2,5 barobar 3,6 ko'paytirilgan 4,2. Mana bu ikkalasi bu tomonga bo'lish bo'lib o'tsa, x barobar 3,6 ko'paytirilgan 4,2 taqsim 7 ko'paytirilgan 2,5. Bu joyda mana bu bilan bu qisqarsa, mana bu joyda 0,6 qoladi. Xo'sh, endi buni ishlaydigan bo'lsak, 3,6 ko'paytirilgan 0,6 taqsim 2,5. Buni bunga ko'paytiramiz. 0,6 36 o'chirildi. 18 21. 0. Demak, 2,16 degan javob bo'lar ekan. 2,16. 2,16 ni 2,5 ga bo'lamiz. 1,864 degan javob kelib chiqar ekan bu joyda. Xo'sh. Oltmish oltinchi misolimiz nima deyapti? 1,5 masshtabli chizma berilgan. Uzunligi 20 sm bo'lgan jism chizmada necha santimetr joy oladi deyapti. Demak, asl uzunligi 20 sm. Uni chizmaga joylab chizadigan bo'lsa, 5 marta kichiklashtirish kerak ekan. Demak, 20 sm ni 5 marta kichiklashtiramiz. 4
santimetr joy egallaydi. Bo'ldi. Mana bu degani 5 marta kichiklashtiring yoki 5 marta kattalashtiring degani. Bu misolni berilishiga qarab ishlab ketaveramiz. Keyingi misolga o'tamiz. 67. 1000 masshtabli xaritada tasvirlangan 2 santimetrlik yo'lakning uzunligi necha metr bo'ladi? Chizmada 2 santimetr ekan, uni 1000 marta kattalashtirsak, kelib chiqadi, nechaga tenglik. Demak, 2 santimetrni ko'paytiramiz 1000 ga. Bu 2000 santimetr. Metrga aylantiradigan bo'lsak, 2000 santimetrni bo'lamiz 100 ga 20 metr degan javob bo'ladi. Keyingi misolga o'tamiz. 110 million masshtabli xaritada ikkita shahar orasidagi masofa 3 santimetrga teng. Bu shaharlar orasidagi masofa necha kilometr debdi. Demak, buni bunga ko'paytirib yuboramiz. Xo'sh. 3 santimetrni ko'paytiramiz 10 millionga. 30 million bo'ladi. 30 million santimetr. Buni kilometrga aylantirish uchun 100 mingga bo'lib yuboramiz. 30 millionni 100 mingga degan. 100 millionga. Bo'lamiz 100 mingga. Shunda buni 5 ta 0 bilan buni 5 ta 0 kessa 300 kilometr bo'lar ekan ikkita shahar orasidagi masofa. 69 ta 1.4 million masshtabli ikkita shahar tasvirlangan. Agar ular orasidagi masofa 200 kilometr bo'lsa, xaritada shaharlar orasidagi masofa necha santimetr? Demak, necha santimetr? Mana buni biz santimetrga aylantirib olamiz. 200 kilometr. Buni santimetrga aylantirmoqchi bo'lsak, orqasiga 5 ta 0 bo'ladi, bitta 2 ta. Bu bizda bo'ldi. Bu yerdan bitta, bu yerdan bitta. 20 million santimetr bo'ldi. 20 million santimetr. Endi 20 million santimetrni 4 millionga bo'lib yuboramiz. 20 million santimetrni bo'lamiz 4 million santimetrga. Bunda 5 santimetr chiqar ekan javob. Keyingi misolga o'tamiz. Orasidagi masofa 150 kilometr bo'lgan ikkita shahar shuncha masshtabli xarita orasida masofasi necha santimetr bo'ladi? 150. Demak, 1 santimetrga aylantirib olamiz 150 kilometrni. 150 kilometrni santimetrga aylantirmoqchi bo'lsak, 150 orqasidan 5 ta 0. Bu 15 million bo'ldi. 15 million santimetr. Endi shuni 3 millionga bo'lib yuboramiz. 15 millionni bo'lamiz 3, mana bu 3 millionga. 3 millionga. Shunda 5 santimetr degan javob kelib chiqar ekan. Keyingi javob 70 ta javob. Xo'sh, keyingi misolimiz. Bola 5 soatda 18 kilometr yo'l bosdi. Xuddi shu tezlik bilan 8 soatda qancha yo'l bosadi? Demak, 5 soatda 18 kilometr yo'l bosibdi. 8 soatda qancha yo'l bosadi desa, x yo'l bosadi. 5 soatda 18, 8 soatda x. Buni bunga ko'paytiramiz. 5 ko'paytirilgan x barobar 18 ko'paytirilgan 8. Buni degani 144 degani. X barobar 144 5 ga bo'lib yuboramiz. 144 taqsim 5. 28,8 kilometr yo'l bosadi.
72-chi misolimiz. 800 gram eritmada 120 gram tuz bor. 600 gram shunday eritmada necha gram tuz bor? Demak, 800 gramda 120 gram tuz bor. 600 gramda x gram tuz bor. Proporsiya. Buni bunga ko'paytiramiz. 800 ko'paytirilgan x barobar 120 ko'paytirilgan 600. Ikkita 0 bilan buni ikkita 0 ketadi. Bu yoqda 8 qoldi. 8 bu yoqqa bo'lishib o'tadi. Bo'ldi mana. 8 bilan 120 ni ham qisqartirib yuboramiz. 15 qoladi. 15 ni 6 ga ko'paytiramiz. 15 mana bu joyda 6 qolgan. Ko'paytirilgan 6. Bu degani 90 gram tuz bo'ladi. Xo'sh. 73-chi misolimiz. 73-chi misolimiz. 100 kilogram mevadan 60 litr meva sharbati olindi. 300 litr meva olish uchun qancha sharbat kerak? Demak, 100 kilogramdan 60 litr olinibdi. Endi qancha kilogramdan 300 litr olinadi? Proporsiya buni bunga. Demak, 60 ko'paytirilgan x barobar 300 ko'paytirilgan 100. 60 bilan 300 ni qisqartirsak 5 qoladi. 500 ga ko'paytirsak x barobar 500 kilometr deb qo'ydim. Kilogram bo'ladi. Keyingi misolimizga o'tamiz. 74-chi misol. Aytyapti. 5 litr yog'ning narxi 90 ming so'm bo'lsa, 7 litr yog'ning qanchaga sotib olish mumkin? Xo'sh. 5 litri 90 ming. 5 litri 90 ming. 7 litri x summa. Buni bunga. Demak, 5 ko'paytirilgan x barobar 7 ko'paytirilgan 90. Bu yoqqa bo'lish bo'lsa x barobar bu bilan buni qisqartirsak 18 qoladi. 18 7 ga ko'paytiramiz. 70 56 126 ming bo'ladi. 75. Usta 20 ta detalni 6 kunda tayyorlaydi. U 9 kunda nechta detal tayyorlaydi? Demak, 20 ta detalni 6 kunda tayyorlaydi. X kunda x ta detalni 9 kunda tayyorlaydi. Buni bunga. Demak, 6x barobar 180 ga. X barobar 30 ga. 30 ta detal tayyorlaydi 9 kunda. Keyingisi bir ishchi 6 ta usta bir ishni 6 ta usta 20 kunda bajardi. Bu ishni 12 ta usta necha kunda bajaradi? Demak, 6 ta usta 20 kunda bajarilgan ish. Bitta A ish 6 ta usta 20 kunda bajardi. Demak, 120 degan ish bor ekan. O'shani 12 kunda bajarish uchun nechta ishchi kerak? 120 ni bo'lamiz 12 ga. 10 ta ishchi kerak bo'lar ekan. Keyingi misolga o'tamiz. 77. Ma'lum miqdordagi pulga 20 ming so'mlik mahsulotdan 12 kilogram sotib olish mumkin. Xuddi shu pulga 15 ming so'mlik mahsulotdan necha kilogram sotib olish mumkin? Bo'ldi. 12 ni ko'paytiramiz 20 mingga. Aytaylik, 240 ming bo'ldi. 240 ming. Endi 15 mingdan nechta mahsulot sotib olish desa, 240 mingni bo'lamiz 15 mingga. Bunishdan 0 bilan bunishdan 0 ketadi. 240 15 ga bo'ladigan bo'lsak, 1 6
16 ta mahsulot sotib olish mumkin. Demak, keyingi misolimiz 78. O'quvchi kuniga 40 sahifa o'qib, kitobni 7 kunda tugatdi. Demak, 40 sahifadan o'qidi, 7 kun o'qisa, bu 280 sahifa kitob bo'ladi, kitob sahifasi. Agar u kuniga 35 sahifadan o'qsa, necha kunda tugatadi? 280 ni bo'lamiz 35 ga. Bo'lib oladigan bo'lsak, 8 kunda tugatadi. yetti, 4, 5, 48 tur. 8 kunda tugatadi. 79-si. Haydovchi 80 km tezlik bilan 6 soatda manzilga yetib bordi. U 5 soatda manzilga yetib borish uchun qancha tezlikda yurish kerak? Demak, 80 km tezlikda 6 soat harakatlandi. Yo'lni topib olamiz. Buni bunga ko'paytirsak, 480 km bo'ladi masofa. Mana shuni 5 soatda bosib o'tish kerak ekan. Tezligi necha bo'ladi? 480 ni 5 ga bo'lib qo'yamiz. 9, 6. 96 kilometr taqsim soat tezlikda harakatlanish kerak ekan. 80-misol. Ma'lum ishni 4 kishi 6 kunda tugatdi. Xuddi shu ishni 8 kishi necha kunda tugatadi? Demak, bitta A ish bor ekan, shuni 4 kishi 6 kunda tugatdi. Bu 24 ish degani. O'sha 24 ishni 8 ta ishchi qilsa 3 kunda tugatadi.